Assalomu alaykum, Abdulloh og'a. Va alaykum assalom. Yana o'sha yergami? Ha, bugun kech qoldik. Soat nechi bo'ldi? Peshingacha 5 daqiqa bor. Unda ulguramiz. Yaxshi qolinglar. Sog' bo'linglar. Bular kim, Abdulloh amaki? Qayerga ketishyapti? Uni bukri deb chaqirishadi. Otasini yelkasida tashib bukri bo'lib qolgan. Yelkasidagi esa otasi. Bir avto halokatda ham farj bo'lib qolgan, ham soqov. Bu devona ham har doim otasini pastdagi masjidga olib borib qaytib olib keladi. Hech erinmasdan, hech og'rinmasdan. Bu juda qiyin emasmi? Nega bunaqa yo'lni tanlashgan? Farzand ma'lum yoshgacha otasiga omonatdir. Ma'lum yoshdan so'ng esa ota farzandga omonatdir. Omonatdorliging bo'lsa, na yo'l og'ir bo'ladi, na yuk. Senga aytgandim, bu ko'ngil ishidir. Hammaning ham aqli yetmaydi, ko'ngli ham. Agar mendan dunyodagi eng baxtli odam kim deb so'rasalar, ana o'sha odam deyman. Qishloqning bukrisi.